Beshik to'y набор imizni boshqachasi buyum, подписчик lar. Bu доставка miz yana xudo xohlasa 7 million edi. 5 million 50 ming so'm aytib berdik. 5 million 50 ning ichida shezlongni zo'ri, muzikasi bor, telarni balonlari bor, zo'ri, lyuksi. Beshikimiz Xiva beshik, teni ko'rpachalari ichi ikki qator. Стульчик imiz Starjoy стульчик, ham stul ham качеля bo'ladi. Hozir ko'p olib turibdilar, zo'r narsa bu ham. Cool Baby электронный belanchakimiz, belanchak, beshik, manej bo'ladi. Telari cho'ziladi manej bo'lib, bola yig'lasa darpanadan funksiyalari ham bor, ichi keng. Keyin 9 birdan набор imiz, 9 narsasi bo'ladi, zo'r narsa bu ham shu komplektning ichida. Kidilo lyuks kolyaskamiz, uchisi birda, yozgi, qishki avtokreslo, hamma narsasi bor. Номер 1 bo'ladi Kidilo. Kidilo kolyaskani bilasizlar, arzon kolyaska emas, sifatli bo'ladi. Bu klientimiz ham xudo xohlasa Xivoda 2026-yil 5-yanvar доставка si bonuslari bilan qilib beramiz. Do'konimizga kelsangizlar, tanlab har xilisini olaverasizlar, доставка si bizadan. Подарка si, bonusi обязательный bo'ladi. Narxlarini ham chiroyli narxlarda qilib beramiz, tushlatib bering. Narxi 5 million 50 ming bo'ldi.